kunlarda Sirdaryo viloyatidagi yurtdoshlarimiz og'ir va sinovli kunlarni boshdan o'tkazmoqda. Ularga yordam berish va qo'llab-quvvatlash istagini bildirayotgan Yangi bozor ahli Salom Sardoba biz birgamiz xayriya aksiyasida faol ishtirok etishmoqda. Sardoboliklarga, butun Sirdaryo ahliga, butun O'zbekiston sizlar bilan ekanligini bildirmoqchiman. Xayriya aksiyasi doirasida Yangi bozor tuman xalqi ham o'zining sirdaryolik yurtdoshlarimiz bilan birga ekanligi, hamdardligini, hamnafasligini isbotladi. Bizani quvontirgan narsa shu bo'ldiki, xalqimiz mana hozir ikkita yuk mashinasi to'lganiga qaramasdan hozir ham kelishda davom etib turibdi. Bundan tashqari ham yurtlarimiz pul mablag'lari bilan ham yordamlashib turibdilar. Mana hozir 15 million so'mdan ortiq pul mablag'larimiz ham yig'ildi. Bu xayriya aksiyamiz davom etadi. Tumanimiz ahli sirdaryolik ham yurtlarimizga qiyin davrlarda ular bilan yelkadoshligimizni yana bir marta bildiramiz.